İctimoiy tarmoqlarda Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanidagi 5-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida 150 nafar bolaning ovqatdan ommaviy zaharlangani va bir nafar tarbiyalanuvchining vafot etgani to'g'risidagi xabarlar tarqaldi. Holatni o'rganish maqsadida muxbirimiz Madina Umarova Oqqo'rg'onga bordi va mazkur maktabgacha ta'lim tashkilotida bo'lib qaytdi. İctimoiy tarmoqlarda Oqqo'rg'on tumanidagi 5-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotining 150 nafar tarbiyalanuvchisi ovqatdan zaharlanganligi aytilgan. Ammo ushbu maktabgacha ta'lim tashkiloti 125 o'ringa ega ekanligi ma'lum bo'ldi. Mazkur bog'chada yuz bergan holat yuzasidan Maktabgacha ta'lim vazirligi rasmiy bayonot berdi. Unda bog'cha tarbiyalanuvchilarining holati haqida batafsil ma'lumotlar berilgan. Ayni paytda ushbu bog'cha karantinga yopilgan. Ma'lumot berilishicha vafot etgani aytilayotgan bog'cha tarbiyalanuvchisida pnevmoniya tashxisi qo'yilgan. Xo'sh, aslida bolalar pnevmoniya bilan xastalanganmi yoki ovqatdan zaharlanganmi? Bu haqda tuman sanitariya epidemiologiya xizmati xodimlaridan ma'lumot olamiz. Haqiqatan pnevmoniya bo'lgan, bitta qizimizda bo'lgan. Haqiqatan u qizimiz shu yerda 39 klinikada yotgan, u pnevmoniya bilan yotgan. Dostaronya pnevmoniyada o'lgan, vafot etgan. 9 avgust kuni bizga Toshkent shahridan xabar keldiki, bog'chani bitta tarbiyalanuvchisi yigitimiz 6 yashar Toshkentdagi yuqumli shifoxonaga tushgan ekan. Botulizmga gumon bilan. Biz soat kechqurun 6lar edi. Soat 6dan keyin shu yerga kelib, kerakli mutaxassislar jalb qilib, o'zimizni epid kuzatuvni boshladik. Epid kuzatuv bo'yicha quyidagi aniqlandiki, haqiqatan bu bog'chada nafaqat ular, undan tashqari yana 6ta bolamiz Toshkent shahriga, Chirchiq shahriga yotqizilgan ekan. Biz hozir Oqqo'rg'on tuman tibbiyot birlashmasining yuqumli kasalliklar bo'limidamiz. Bu yerda zaharlangan bolalarning 13 nafari joylashtirilgani aytilmoqda. Hozir ana shu 13 nafar bola holati yuzasidan ma'lumot olishga harakat qilamiz. Baxtiyor aka, mana shu zaharlangani taxmin qilinayotgan 13 nafar bolaning holati hozir qanday? Holatlari stabil, yaxshi. Zaharlanishga taxmin qilgan bolalar zaharlangan degani tashxisi bilan 6tasi. Qolgan endi shu yerda bo'lgan uchun biz nazoratga yotqizganmiz. Lekin bolalar yaxshi. Bir nafari og'ir bo'ldi, hozir bizi reanimatsiyamizda yotibdi. Qolgan 5 nafari stabilni o'rta og'ir bo'lgan, hozir bu ham stabillashgan. Bularni asosan zaharlangan bo'lishi mumkin degan taxmin, u yoqda olma jemi ochilgan. Ochilganda holat yaxshi bo'lmagan dedi. Xuddi shunday pavitloya yeyishgan bo'ldi. Shifokorlarning aytishicha, ayni paytda bog'cha bolalari va tarbiyachilarining barchasidan tahlil namunalari olingan. Huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan tekshiruv surishtiruv ishlari olib borilmoqda. O'rganish natijalari tez kunda ma'lum qilinadi. Madina Umarova, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar. Eslatib o'tamiz, Maktabgacha ta'lim vazirligi axborot xizmatining xabar berishicha, Oqqo'rg'on tumanidagi 5-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotining 25 nafar tarbiyalanuvchisi kasallangan. Ular Toshkent shahri va Toshkent viloyatidagi ixtisoslashtirilgan kasalxonalarga joylashtirilgan. 12 avgust holatiga ko'ra 6 nafar tarbiyalanuvchi og'ir holatda jonlantirish bo'limida davolanmoqda. Shundan bir nafar tarbiyalanuvchi o'pkaning sun'iy nafas berish moslamasiga ulangan bo'lib, o'ta og'ir holatda qolmoqda. 19 nafar tarbiyalanuvchining holati o'rtacha og'ir deb baholangan. Shuningdek, bog'cha tarbiyalanuvchilarining zaharlangan holati yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Shu o'rinda bir ma'lumot, ijtimoiy tarmoqlarda tarqalayotgan turli xabarlarga to'liq ishonmasligingizni tavsiya etamiz.